بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم hürmetli قرنداشlar. Dünyada yaşayotgan har qandaq bir mu'min, musulman qiz yigitlarimiz musulmonlarning aziz yashashini, islomninki g'olib o'rinda turishni yaxshi ko'radi. Endi biz bir mu'min, musulmon bo'lgan ekanmiz. Islom uchun has qo'shishimiz kerak. Bu bizning majburiyatimiz. Qiz yigitlarimizning mush islomga eng cho'ng qo'shgan has bo'lsa, uyini, oilasini islomning ta'limotiga uyg'un bir oila qurib chiqish kerak. Farzandlarini islom buyurgandek tarbiyalash kerak. Mana bu sizning islom uchun qo'shgan eng cho'ng ishlaringizdan biri. Qizlarimiz ta'lim tarbiyani bo'libmi shu to'yga, oilaga aloqador tarbiyani televizordan o'rgansa, yigitlarimiz oilaga aloqador bilimni ko'chidagi do'st birodarlardan o'rgansa, oqibat nima bo'ldi qarindoshlar? Oqibat buningdan kelib chiqqan oila shariatdan nihoyatimiz yiroq oila bo'ladi. Dinimizdan nihoyat yiroq oila bo'ladi. Bu oilada dunyoga kelgan avlodlar islom ta'limotidan yiroq oila bo'ladi. Shuning uchun biz mana bu darsni so'zlab o'tiribmiz. Mush oilaga aloqador bir musulmon oilani qanday quramiz? Musulmon yigitlarni qanday tanlaymiz? Musulmon qizni qanday tanlaymiz deb mana mush darsni so'zlab o'rganib o'tiribdik. Sizlarmi mushu musulmon oila qurishga aloqador bu bilimlarni yaxshi egallab, islomga uyg'un bir oila qurishinglarni, farzandlaringlarni islomga uyg'un tarbiyalashinglarni umid qilgan asosda bu darsni so'zlab o'tdik. Ben oldingi darsimda mushu choy ichirish va to'yga aloqador bir nechta temani tilg'ilab o'tgan edim. Bugun sizlarning samanglarga shuni eskartaman qarindoshlar. Nurg'un qiz yigitlarimiz bu qiz yigit o'zaro bir-birini tushunmay qandoqmi to'y qildi deb bu masalani to'g'ri hal qilolmay shariatga xilof qadamlarni besib qoladi. Dinimizda to'y qilishdan burun mush choy ichirish bor qarindoshlar. Endi bunda bo'lgan ekan qiz yigit mush tunishni o'zaro tushunish, mush choy ichish bilan nikoh o'qilib to'y qilish oraliqdagi bosqich bular nihoyat yaxshi bir vaqt. Qiz yigitimiz mush vaqtida o'zaro tushunishsi bo'ldi. O'zaro o'ltirib paranglashsa, shariatga xilof bo'lmagan ahvol ustida o'zaro tushunishsa, shariatimiz buni ruxsat qildi. Shuning uchun bu vaqt qiz yigitning tushunishiga, bir-biri bilan tunishga eng yaxshi fursat qarindoshlar. Mana bu mezgilda yigitlarimiz qizlar bilan paranglashib, yigit o'zining nimalarni yaxshi ko'radi, nimalarni yomon ko'radi, buni aniq deyish kerak. Qizini o'zininki qarashini, o'zi yaxshi ko'radigan ishlarni, o'zi kutayotgan erning qanday bo'lganligini desa bo'ladi. O'zaro tushunish hosil qilib, mana shu paytda zodi bu qiz bir-biri bilan chiqish olamdi, bir-biri bilan bir o'rtoqlashadigan temillari qandaroq, o'zaro o'rtoqlash nisbati qancha %, mushlan qarab, andan haqiqiy to'yga qadam qo'ymasligini bekisi bo'lgan gap. Masalan, yigit odatda, masalan bir misol keltiraylik, o'z og'an qizlarning kash telefonda paranglashini yaxshi ko'ramdi, ko'mamdi. Masalan, kiyimdan qanday kiyimni yaxshi ko'rdi, tomoqdan qanday tomoqlarni yaxshi ko'rdi, ranglardan qanday ranglarni yaxshi ko'rdi degandek ba'zi masalalarni aniq deyishib, gaplashib, paranglashadigan fursatmi shu.
Masalan, yigit odatda uyda bo'lgan paranglarniki sirtqa boshqalarni anglab qilishni yaxshi ko'rmaydi. Qizlar bo'lsa, davomli kichkina ish bo'lsa, qo'shnilar bilan, yaqin do'stlar bilan paranglashib, jipni jinglisga deyishni yaxshi ko'radi. Mana bu shunday masalalarni o'zaro tushunib, men yigit masalan, mana shunda bo'lib qolsa, masalan, yigit deyish kerak. Favqulodda men siz bilan to'y qilib, ochchig'im ketgan chaqda sizga vaqirab salsam, siz qanday qilsiz deyish kerak. Masalan, ba'zi yigitlar toz ochchiq ketgan chaqda hech kimning gap qaytarishni yaxshi ko'rmaydi. Ammo shunda ochchiq yangandan keyin bir kichik bolalarmi shunda mo'ngdishib paranglashib o'tiroladi. Ammo ochchiq ketsa shu ko'ziga hech nima ko'rinmay, ya'ni hech kimning gap qilishini, og'zini ichishni, lamjim deyishni yaxshi ko'rmaydigan odamlar bor. Mana mushni aniq o'zaro tushunish, masalan, qizlardan savol so'rab, mushta qilsam siz qanday qilsiz? Qanday radiya qaytasiz degandek, mushunda ishlarda tafsiliy suhbatlashib, bu turmush degandan keyin achchig'i va tatligi va kiyisili va sog'lomligi va xo'shallanarlik vaqti va azoblanadigan vaqti va qarindoshlar, issig'i va sovuqi va mana mush masalani aniq bir tushunib olish nihoyatda muhim. Hamda biz bugun darsimizda shu to'y kun to'g'riliq to'xtalamiz qarindoshlar. Bu to'y kuni bo'lsa, qiz yigitga nisbatan ajoyib muhim kunlarning biri. Hamda biz mushku to'y kuniga aloqador bir necha masalani bugun yo'rtib beramiz. Nikah o'qish bilan ayolimiz bizga halol bo'ladi. Biz bu to'y qilish bilan hayotimizda muhim bir qadamni qo'ygan bo'lamiz. Hamda mush muhim ishni harom bilan boshlamaylik qarindoshlar. Haromni aralashtirmaylik. Nurg'un qarindoshlarimiz bu to'y degan hayotimizda bir kun bo'ladigan ishkan deb nurg'un shariatga xilof ishlarga yo'l qo'ydi va shu masalaga yengillik bilan qaraydi. Ba'zi ota-onalar bolalarining to'yda bolalarininki shariat xilof qilmishlarga ham yo'l qo'ydi, ba'zida o'zlari qilib turdi. Nima ish qilsa, to'y hayotida bir qatam bo'lgan ish, xo'shal-xo'ram bo'lsin deydi. Ey qarindoshlar, biz mushundaq bir muhim qadamni Alloh rozi bo'ladigan eng isil ishlar bilan boshlamay, Alloh norozi bo'ladigan ish bilan boshlasak, bu ishning oqibati nima bo'lar? To'y qilishning ajr savobini biz bir qatam anglab o'tdik. Buni men so'zladim. Mushundaq Alloh rozi bo'ladigan, farishtalar hozir bo'ladigan, mu'minlar jami qiladigan mush so'rinni Allohning Qur'oniga xilof, Rasulullohning sunnatiga zid ishlar bilan boshlasak qanday bo'ladi? Shuning uchun qarindoshlar, bu oila qurish, to'y qilishni harom bilan boshlamaylik. Shuning birinchisi bo'lsa, mash qizlarimizninki avratlarini ochiq qo'yish. Qanday ochiq qo'ydi? To'y kiyim kiydik deb, yengi yo'q, yoqisi yo'q kiyimlarni kiyib avratlarini ochiq qo'ydi. Alloh subhanahu va taolo shu mu'min qiziga xitob qilib turib nima deydi? Va qul lil mu'minati yaghudduna min absarihin va yahfazna furujahun. Ash mu'min ayollarga degin ey Muhammad alayhissalom, ular ko'zlarini haromdan yig'sin, avratlarini yopsin dedi qarindoshlar. Avratlarini saqlasin, yot kishilarga ko'rsatmasin dedi. Mana mushkullarda bu qizimiz mushunda kiydi. Akillari, inillari buni ko'z qandoq bo'ladi? Yotlar buni ko'z qandoq bo'ladi qarindoshlar? Alloh subhanahu va taolo bizni yaratdi. Bizga nima ziyonliq, nima foydaliq Alloh biladi. Shuni Alloh subhanahu va taolo vallohu xabirun bima tasna'un dedi. Mush avratni yepinglar degan oyatning oxirisini mushunda davomlashtirdi. Alloh sizlarning qilmishinglarni butunlay biladi. Alloh hammani bilguchi dedi. Nima uchun bilguchi? Avratni ochiq qo'ysak, siz bizga ziyonliq qarindoshlar. Buning ijtimoiy jihatdan ziyonliq, sog'lomlik ziyonliq, psixik ziyonliq, erlarning nervisiga ayol bu ziyonliq qarindoshlar. Buni biz dunyoda avratlarni ochiq qo'ygan davlatlar qaraydi.
Şu devletlerning o'zlari nima deydi desa, şu devletlardagi ayollarning, erlarning po'xurlik uchirishi yoki şu ayollarning bosqinchilik uchirishiga asos jihatdan şu ayollarning yalang'och yurishi sabab bo'lgan deydi. Allah subhanahu wa ta'ala bizga ziyonliq dedi, cho'qim ziyonlam. Avrat degan yepildigan joy. Buni uchiq qo'ysa, cho'qim ziyon qildi qarindoshlar. Biz bu vaqt tafsili to'xtalib qolsak, hatto ba'zi materiallarda mushu üçüncü cinslarning paydo bo'lishini asos jihatdan mushu insonlar avratni yapmaslikdan, mush insonlar Allah subhanahu wa ta'ala mush insonningki jinsiy talabni to'g'ri yo'ldan ijro qilganlikdan kelib chiqqan deb qarayapti qarindoshlar. Biz tafsilotni so'zlab o'ltirmaymiz. Demak qarindoshlarimiz mush avratni yepish biz mu'min, musulmonlar, o'g'il qizlar uchun farz. Qiyomat kuni Allah subhanahu wa ta'ala nima deymiz? Rasululloh qanday qaraymiz qarindoshlar? Shu holatimizni qiyomat kuni bizga naq maydonda ko'rsatsa qanday qilamiz bu mu'min bo'lish sifatimiz bilan, musulmon bo'lish sifatimiz bilan. Masalan, mushundaq avratni echib jamoatning oldiga chiqadigan gap. Ya Allah, butun xalq ko'radi. Onandan kelib apparatchi akilib taz shu qizga apparatni tiklab turib rasm tortadi. Bu qiz bo'lsa eng go'zal holatida. Taq erlar tortadi buni. Hattoki bir musulmon qiz yana bir musulmon qizga avrat qarindoshlar. Qanday avrat? Ya'ni bir musulmon qiz yana bir musulmon qizning tizining usti yeni kindigining to'yini ko'sib bo'lmaydi. Aksicha buni erlar ko'stimiz. Qizlarimiz shu to'ylarda nippiz yoki qisqa tizdan yuqori ko'ynaklarni kiyib kelayotgan. Mana bu shariat xilaf. Shuning o'xshash bu to'ylarda er ayollar aralashib usul o'ynash, tanış o'ynash bu dinimizda haram. Allah qandaqdir ma'nisiz naqshlarni aytib saranglar ochib piqarash bu haram. To'g'ri, ayollar ayrim, erlar ayrim azbaz daqdumbaq chelib o'tasi bo'ladi. Ammo aralashib usul o'ynash, tanış o'ynash dinimizda haram. Shundaqlar to'ylarda haddidan ziyoda to'yliq talab qilish va haddidan ziyoda to'yda isrofchilik qilish bu shariatimizda haram. Biz mush oilani mushundaq haram narsa bilan boshlasak, bu oilamiz nada muhabbat bo'lsin, nada Allohning rahmati yog'sin, nada Allohning barakati bu oilada bo'lsin, nada bu oilada muhabbat bo'lsin. Chunki bu oila haromni ustiga qurilishdan boshladi. Mush oiladan paydo bo'lgan avlodlar qanday qilib islom ummatiga foydali avlod bo'lsin, qanday qilib ota-onasiga vafodor bola bo'lib chiqsin qarindoshlarimiz. Mana mushu ishni boshlagan vaqtda haloldan boshlash nihoyat muhim. Ba'zilar taqmosh to'yda aroq sharob qo'shadigan ahvollar bo'ladi. Hey, bu aroq sharob Qur'oni Karimda iniq innamal khamr aroq bo'lsa, qimor bo'lsa deb hammasi shaytonning ishi deb Alloh harom qilgan ish bo'lsa, voy hayotimizda bir kun bo'ldigan ish deb mushda harom bilan boshlasak qarindoshlar. Biz qanday qilib Allohning oldida Peygamber aleyhisselamның aldida dünya musulmonlarda yine özümüzni musulmon deya olamiz. Qanday mümin deya olamiz? Hey Allah siz bizni yaratgan Allah bizga dünya ahiretlik baxt saodat yo'lini sizib berdi. Jinim qarindoshlarım, har bir mahsulotni olsak shu mahsulotni to'g'ri ishiltish ta'limoti birga kelgandek Allah subhanahu va taolo bizni yaratib, mush dunyoda to'g'ri yashash va baxtlik yashash nizomnomasini Qur'ondan iborat bu ta'limotni bizga tushadi. Shu bo'yicha maqsad cho'qim foydalimiz qarindoshlar. Biz bu shaytonning kayniga kirib, nafsimizning kayniga kirib, bu xato yo'lda maqsad oldi bilan ziyon tortadigan keyin sizlar bilan biz qarindoshlar. Shaytonning dunyoda birinchi qilgan ishi, insonlarni tunji ozdigan ishi, eng muhim ish nima desa, insonlarning avratlarini echish. Adam aleyhisselamga Allah subhanahu wa ta'ala cennetki bir xil meyveden yeme dedi.
Adem Aleyhisselam şunu yapsaldı, havanımız yapsaptı, nim boldu edilse ikisinden avret içilip kaldı. Yani avret içiliş insanların tuncu hatası olsa, şeytanlarının en birinci kıtımlık kılan, en mühim bir galibis boldu kardeşler. Avret içilişten acayip çoğun günahlar kep çıkıdı. İctimai, iqtisadi, sehiye, psika, fizyologiya jihatdan, nurg'un jihatdan ziyni bor. Biz so'zlab o'tirmaymiz. Mana mush qatorliq haromdan saqlanib, to'yimizni Alloh va Allohning Rasuli rozi bo'lgan shaklda, ravishda mushunda qilsaqmi to'yni go'zal bo'ldi qarindoshlar. Ma'nilik o'tidi, obdan o'tidi. Bu kunni halol boshlayli, harom aralashgan bo'lsin. Ikkinchi nuqta bo'lsa, mush to'y oyoqlashib, ayol bir uyga kirgandan keyin shu ayolining peshonasiga qo'lni qo'yib turib, mandaq duo, tuvandagi duoni o'qish qarindoshlar. Allohumma inni as'aluka khayraha wa khayr ma jubilat alay wa a'udhu bika min sharriha wa sharr ma jubilat alay. Yani ey mehriban Allah, men bu ayolimni menga xayrlik qilib berishingni va ayolimning go'zal xulqini o'zimga so'rayman. Ey Allah, mush ayolimni yomon ayolimni yomonligidan panoh tilayman va yomon xulqidan ham panoh tilayman deb mush duoni o'qish qarindoshlarim. Shundaqla ikki rakat namoz o'qishmi ham sunnat qarindoshlar. Ermi o'qiydi, ayolmi o'qiydi. Mana mush namozni o'qib olib, anandan keyin uxlash. Bu Rasulullohninki bizga ko'z tupagan sunnatlari. Endi mushada askartadigan bir ish, mush to'y kunsi qizlar padiz buzilib ketishdan qo'rqib namozni tark etish. Namozni tark etish bo'lsa gunohi kabirlarning biri. Agar qasddan namoz tark etilsa, buning o'rnini to'shbo'z bo'g'ilib bo'lmaydi qarindoshlar. Ma'lum sabablardan, ma'lum ishlardan tark etsakmi, bu to'yim bo'ldi, padizim buzilib ketdi deb namozni tark etsak, o'ylab baqili. Qiyomat kunsi Alloh subhanahu va taolo hammamizdan yakka ayrim hisob olgan vaqtida, ey bandam, mush padizim buzilib ketdi deb shu namozni o'qimadingmi desa, qaysi yuzimiz bilan Allohga qaraymiz? Rasulullohning yuziga qaysi yuz bilan qaraymiz qarindoshlar? Mush padiz buzilib ketadigandan qo'rqma, Alloh farz qilgan, islomning to'rik bo'lgan namozni tashlasak qandoq bo'ladi? Balki farzni o'qib, sunnatni qilsak, mana bu oilamiz, bu oildan kelgan avlodlar ummatga foydali, ota-onaga noit itoatchan, vafodor farzandlar bu dunyoga keladi va oilamizda muhabbat bo'ladi qarindoshlar. Uchinchi nuqta bo'lsa qarindoshlar, mush to'y qilgan yigitga munosabatli ish bu. Hamda hammamiz bilamiz. Mushu ayollar to'y kunsi noit chiroyli yasunadi. Mushu er uchun yasangan bo'lsa, buning Alloh katta ajr beradi. Hamda shundaqla bu kunda erlarning shu ayollar uchun o'zini pokiz yasashi sunnat qarindoshlar. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'oni Karimda "Valahunna mislul-lazi alayhin" degan. Yani ayollarning erlarga o'taydigan majburiyatlar bo'lgandek erlardan talab qiladigan haqqi bor. Bu yerda ayollarning haqqi, yani ayollar biz ayollarimizning chiroyli bo'lishini qanday yaxshi ko'rsak, ayollarmi erlarning shunday xaratlik, pokiz, chiroyli bo'lishini yaxshi ko'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ki shu oilaga kirganda qanday ish bilan boshlaydi desa, kana yabda'u bis-siwak. Rasululloh shunda uyga kirganda ham og'izni misvaqlaydi deydi. Ya'ni og'zini purab qolmasin. Kim uchun? Ayollar uchun. Shuning uchun o'limalarimiz yangi zamonda aytadi, to'y qilgan yigitlar nihoyatda go'zal, puroqliq, yaxshi atirlarni ishiltish sunnat deb aytadi qarindoshlar. To'y boshqadan sunnat bu. Rasululloh eng yaxshi ko'rgan ish insonlarni xushpuroq chiqib turish.
o tishlerimizden, ağzımızdan, koltaklarımızdan ses kurap çıkış bu dinimizde bir dinimizden ahlakı zıt iş. Resulullah muş dünyada en yaxşı gördüğün narsalardan birisi etir degan qarindoshlar. Mayli masjid kirayli, mayli oilamiz kirayli, nayt xushpuroqlarni ishiltish, ya'ni shuning xajlangan pul Alloh rizoligi uchun xajlangan pul. Bulupmu to'y kunisi, ya'ni pokiz bulush Allah uchun bek muhim. Yana bir deydigan gap mushu to'y kunisi bo'lsin, ani boshchaqdimi ayollar qizg'in bo'lish, adabli bo'lish, nayt muloyim, yumshoq bo'lish, bu ta'kidlanadi. Bulupmu to'y kunisi. Yani to'yning birinchi kunisi nayt ayollarga yumshoq qo'l bo'lish, erlar xuddi bir jangga otlangandek emas, nayt muloyim bo'lish. Qur'oni Karimda nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Ayollaringlar bo'lsa sizlarning etizgohinglardir, ya'ni ekinzorliginglardir. Yani digini ayollar sizlarning balı teriydigan etizlik o'xshaydi. Shuning uchun xohlagancha terisanglar bo'ladi, lekin chuqum buning bir muqaddimasini qilinglar degan. Bu yerda muqaddimasi nima qarindoshlar? Muqaddimasi yaxshi gap, yaxshi so'z. Rasululloh Oysha to'g'riliq, "Men Oyshaning muhabbatini qalbimga qilgan Alloh hamd bo'lsin" deb, "Men Oyshani yaxshi ko'raman" deb uçuk aşkarı degan sahabalarga degan, demak bu kunda deyildigan gaplar, yaxshi gap, yaxshi muloyim harakat, muloyim gap so'zlarni qilib, oningdan keyin boshqa ishga o'tinglar deb, bu yerda hatto yotqanda bo'ldigan ishlarni bizni Qur'oni Karim o'rgatyapti. Nima deb o'rgatadi? Qattiq qo'llik qilmanglar. Siz bu urush qatlanagandek manda holat emas, nayt muloyim ayollar. Chunki ayollarningki tuyg'usi, ayollarningki hissiyoti erlarga o'xshamaydi. Biz erlar bir ishni yaxshi ko'rsak, ayollar tatli gap, yumshoq so'z, romantik muhit, mushundaq gaplarni yaxshi ko'rdi. Qur'on Karimda deydi, "Mushni qilinglar" deb, mushni bizga o'rgatadi qarindoshlar. Demak, mana bu dinimiz bizga nimani o'rgatdi? Ta mushundaq ishdan tortib ta davlat qurg'ishlik hammani o'rgatdi. Nima uchun desam, mush Alloh deydi, mush bandalarining baxt saodat uchun deydi qarindoshlar. Ana mushni hammani degilolmaydi. Qolganni o'zinglar kitob o'qish, material ko'rish orqali mushni o'rganib oilamizni, bu chunki to'yda birinchi kun inson uchun muhim kun. Mayli o'g'il bo'lsin, qiz bo'lsin, shuning uchun ikki yil taraf nihoyatda qizg'in va muloyim bo'lish kerak. Shuning Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam kana abkahun nas ma'a usrati dedi. Rasululloh o'zining oilasidan eng bek afkah degan gap, ya'ni nihoyat qizg'in, nihoyat xushchaqchaq edi Rasululloh. Shunda qiziq gaplarni qilib, bu shunda ayollar bilan bu shunda bek xushchaqchaq edi deb Rasulullohni bu shunda tasvirlagan. Nikah o'qish bilan ayollar bizga halol bo'ladi, biz ayollarga halol bo'lamiz. Bütün ayolning hamma yeri erga halol, erning hamma yeri ayolga halol. Mayli qanday shaklda bo'lsin, qandoq bo'lsin halol. Xohlagancha ikkisiga halol. Lekin bundaq ikki ishga qattiq diqqat qilishimiz kerak qarindoshlar. To'y qilganlar mana bu ikki cho'ng haromdan shiroq bo'lish kerak. Birinchi eng qattiq cho'ng ish bo'lsa, harom ish bo'lsa, mush ayollarning keyniga yiqilishish, ya'ni maq'atga, cho'ng taratkildiga yiqilish qarindoshlar. Mana biz mushu torlar, seriq filmlar, mush seriq televiziya kanallarining kengishi ergishib, insonlarning bir sog'lom tabiati buzilishga boshladi. Allah subhanahu va taala halol qilgan ishni qo'yib haromga atlandi. Buningdan o'xshamagan kelib chiqdi qarindoshlar. Mush AIDS kasalning eng tiz yo'qish yo'llarining birisi mushu ayollarga orqadan yiqilish. Chunki Allah subhanahu va taala halol qildigan o'rinda mudofaa sistemasini qildi qarindoshlar. Chunki uni ashadin buldiganlik, tabiiy buldigan o'rin u bo'lgandan keyin ayollarning oldida, ya'ni matkisda nurg'un kasallardan, nurg'un mikroblarga qarshi mudofaa sistem qilingan. Ammo oxirgacha maqat unda ish yo'q.
Unda mudofaasini Alloh qilmagan. Chunki u yerda unda ishlar bo'lmaydi. Jima u yerda bo'lmaganlikdan Alloh shunda qilgan. Shuning uchun biz aks chiqsak, nurg'un kasal, nurg'un baloya beshimizga yog'digan gap. Bu insonninki normal tabiatidagi bir g'ayr normallik bu. Bir inson tabiatining yotlishi, tabiiylikdan yotlishib islom adab axloqini qayrib qo'yganlik bo'ldi. Bu vaqtda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam shunda deydi: "Innalloha la yastahi minal haqq fala ta'tun nisa fi adbarihin" deydi. Alloh subhanahu va taolo haqni deyishdan hayo qilmaydi. Ey insonlar, ayonlarning oqisdan kelmanglar deydi. Bir hadis sharifda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunda degan: "Innalloha la yanzuru ila rajulin jama'a zawjatahu min duburi." Ayolining oqisdan jima qilgan erga Alloh qaramaydi qiyomat kunida deydi. Ya'ni Allohning marhamatidan mahrum bo'ldi degan gap. Ya'ni eng cho'ng gunoh qarindoshlar. Ikkinchisi bo'lsa, ikkinchi shu to'yqonlar bilinishdagi ish bo'lsa, mush ayollar odat ko'rganda yoki tug'ib, ya'ni nafas holatda, ya'ni tug'ib 40 kun ichida ayollarga yiqilish bo'lmaydi. Bu vaqt Alloh subhanahu va taolo shunda deydi: "Va yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yathurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Ey Muhammad aleyhisselam, sizden mush ayollarning hayzdar vaqtida yiqilish to'g'riliq so'rab qalsa, ya'ni ayollarimiz hayzdar vaqtida ayollarga yiqilishsak bo'lamdi, ya'ni xotinchilik qilsak bo'lamdi deb so'rab qalsa, ularga desizlar: "Qul huwa aza", u degan bir aziyat yetkazgan, sizlarga ziyon qiladigan bir ish bo'ladi. Ya'ni u ziyonliq deb mushunda degan. Unda chaqda ayollar hayz chaqda ayollardan üzanlığını tatınlar, ayollarınlarga yıkıllaşmanglar. Ayollar yıkıllaşkandan keyin Allah buyurgan joyga yıkılışanglar. Yani Allah halal qilib bergan joyga yıkılışanglar. Aqisiga yıkıllaşmanglar. Allah subhanahu va taolo tövbe qilishlarni yaxshi ko'radi va Allah subhanahu va taolo noitib pokiz kishilarni yaxshi ko'radi deydi. Yani hayızlar vaqtida yiqilishish, ayollarning orqadan kelish bo'lsa, bu pokiz insonlarning ishi emas, bu meynat, ruhi bulg'unib ketgan, tabiiy normal tabiati bulg'angan odamlarning kishi Alloh buni yaxshi ko'rmaydi, tabiati sog'lom, pokiz, normal odamlarni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi degan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadis sharifda: "Isna'u kulli shay illa nikah." Ayollar hayzdar vaqtida hamma ishni qilsanglar bo'ldi, faqat jima qilish bo'lmaydi degan. Jimadan boshqa ishlarni qilsanglar bo'ldi, ammo jima ya'ni qilishga bo'lmaydi deb bir hadis sharifda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam shunda deydi: "Man ata haidan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima anzala Muhammad." Kimiki hayzdar ayoli hayzdar chaqda jima qilsa yoki ayolning kayniga jima qilsa yoki rambalga qashakida pal oshqutsa, bu odamlar Muhammad alayhisolamning nozil bo'lgan Qur'onga kofir bo'lgan odamlar, ya'ni iymondan ajraydi degan bo'ldi qarindoshlar. Shuning uchun to'yqan qarindoshlarimiz mana mush ikki ish harom, qolgandan boshqasi hammasi halol. Qandoq bo'lishidan qat'iy nazar, qandoq holatda, qandoq shaklda bo'lishidan nazar, mana shular hammasi halol. Lekin mush ishni qilmanglar, chunki bu ishni qilish sizlar uchun ziyonli deydi. 5-nuqta bo'lsa qarindoshlar, mush to'y qilmoqchi bo'lgan qiz yigitlarimiz to'y qilishdan burun yigitlar bo'lsa ahli ilmlarning qishig'i berib, qizlar bo'lsa yaxshi taqvo solih ahli ilmi ayollarning qishig'i berib, mush to'yga aloqador bilmaydigan masalalarni so'rab olish qarindoshlar. Chunki bizda kasal bo'lishining oldini olishni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Kasal bo'lib davolangandan oldini olsak yaxshi.
Shuning uchun to'y qilmoqchi bo'lgan qiz yigitlarimiz mushu to'y qilishga aloqador diniy kitoblar bo'lsa, biraqur o'qib chiqish va to'y qilishdan burun ahli ilmlar bilan bir fikr almashtirish. O'zining majburiyati nima, bu to'yni qanday qanchada Allah rozi bo'lg'ida qilib bo'ladi, qanday qis xatolashmaydi, mushu haqda maslahatlashish va mushunga aloqador diniy kitobdan oz deganda bir ikki parcha kitobni o'qish nihoyat zarur. Chunki bu muhim bir qadam bu turmush to'y qilish degan. Buni qarg'ulacha, ko'chadan anglab olgan, televizordan ko'rib olgan bo'yicha qadam qo'ysak, bu biz hayotimizdagi muhim ishga xato qadam qo'yish ehtimoli nihoyat zo'r. Shuning uchun men har qanday to'y qilmoqchi bo'lgan qiz yigitlarimizga to'y qilishdan bir az ilgari bir ustozlarning qashig'i berib maslahatlashing, to'g'ri xato to'g'riliq savol so'rang va o'zingizning masalan men bir mushaqda bir kitob o'qiydigan qanday kitob va qaysi yoq kitob degandek mushta maslahat so'rab mushunda qilsangiz chuqur bu sizga nihoyat foydasi bor. Chunki biz odatda bir qimmatliroq bir mashina yoki uy yoki bir narsa olmoqchi bo'lsak, chuqur shuningda bir tajribasi bor odamdan so'raymiz. Nima uchun? Xatolikni o'tkazib ziyon tortishni oldini olish uchun. Ammo to'ydan iborat mushundaq muhim ishlarda bilmaganni so'raymiz, o'rganamiz, burunqilarning tajribadan foydalanamiz qarindoshlar. Bu nihoyat zarur. Mana bu 5-nuqtam. Mushu ayollar oilaningki xususiyatini saqlashga diqqat qilish. Uyda bo'lgan ishlarni boshqalarga topshirmaslik. Bo'libmi xotin orasidagi xos ishlarni boshqalarga deb berishga bo'lmaydi. Qat'iy bo'lmaydi qarindoshlar. Masalan biz to'y qilgan kun anda bo'lgan yoki ayolimiz andaqan to'xtab yoki ayol voy erimiz andaq, meni erim andaq, bundaq deydigan yoki erlar mening ayolim yotganda andaq, mandaq deydigan mush gaplarni deyish shariatimizda qattiq xilof ish. Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam hadis sharifda shundaq deydi: "Asa rajulun yuhaddisu bima yakunu baynahu va bayna ahlihi." أو عسى امرأة تحدث بما يكون بينها وبين زوجها. Yani bunda degine ihtimal bir özü bilen ayalı o'ttirsidiki bo'lgan ishni deb qilish mumkin. Yoki ayolmo eri bilan bo'lgan, o'zi bilan eri bilan bo'lgan ishni deb qilish mumkin. Mushunda deb qolganlik nima o'xshaydi deb Rasululloh deb bo'lgan ekan, bu bir erkek şeytan, bir şeytan aş yolunun o'ttirsig'i chiqib, haqla o'tib tursa-mu, zina qilayotganga o'xshaydi degan qarindoshlar. Yana mushundaq o'zini rasvo qilib o'xshaydi deb, yana mushundaq odamlarni shaytonga o'xshatgan. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yaxshi ayollarni sifatlab kelib, "Fas-solihatu qanitatun hafizatun lil-g'aybi bima hafizalloh." Yaxshi ayollar degandan-ki, g'ayb, ya'ni boshqalar bilish tegishli bo'lmagan yoki eri yo'q chaqda boshqalar bilsa bo'lmaydigan ishlarni sir saqlaydigan ayollar, saqlovchi ayollar dedi bu yerda. Shuning uchun mush ayol o'ttirsidagi ishlarni hatto ma yaqinti, ma falon deb qat'iy demaymiz. Bilmasak so'rasak bo'ldi, tushunmasak so'rasak bo'ldi, lekin boshqalarga ko'z qilish yoki o'zining ayolning chiroyliligini yoki xulqini yoki ba'zi yerlarni boshqalarga faxrlanib deyish, yotgan ichida bo'lgan ishlarni, mushu xos turmushda bo'lgan ishlarni boshqalarga deb berish shariatimizda og'ir jinoyat hisoblandi. Buningdan saqlaninglar qarindoshlar. Alloh subhanahu va taolo hammamizga foydali ilm ato qilsin va anglaganga amal qiliniz qilsin. Oxirisda boshqalarga yetkazib ham ajrimizni katta ajr oliniz qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.